ular uchun kinoda u ham kino, bu ham bu xalq qayerdan? Oldin edi kinoni analiz qilinishi bilardi xalqimiz. Hozir bu insoniyatga to'g'ri kelmaydi. Kuchuk ham borib bekinib sevgisini izhor qiladi boshqa kuchuk bilan. Demak, seriallarimizda ham biroz o'sha narsani ko'rsatayotganda, bugun ikkita kuchukni epizodi bor. Shuni ko'rsatmasak bo'lmaydi, baraka topkunlar. O'zim ko'rib aytganman. Boshqa qilmayman. Barcha solaman. Maza qildim. O'zim ham bunaqa narsada 20 yillik faoliyatingizda tajriba bo'lar ekanda. Agar shu tajribani suiiste'mol qilsangiz, sizni kechirmaydi. Shuning uchun bir yilda bir marta bu intervyu. Lekin deb intervyu bo'lar, bo'lmasga nima deb beraman, to'g'rimi? Shuning uchun bitta anaqani tanlaysiz va butun gapingizni o'sha yerda gapirasiz. Ketdi. Bilasizmi, mana aytyapsiz-ku, biz ijtimoiy mavzularga o'ralashib qoldik deb. Men avvalam shu haqida o'ylardim. Hayot qurish nasib qildi menga ham, farzandli bo'lish nasib qildi. Ana shunda tushundimki, yigitga oilasida ayoli bilan onasi do'st bo'lsa, oilasida tinchlik bo'lsa, ko'chada u o'zini ishini qilib ola oladi. Oilasini tinchligi unga qanchalar muhimligini sizga aytib bera olmayman. Buni bizani kuzatib turgan oilasida notinchlik, har kuni qaynona onalari bilan ayollari urush janjal qilib, lekin bechora ishda IT xodimi bo'lsin yoki marketing xodimi bo'lsin yoki vazirlikda ishlasin, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, oilada notinchlik bo'lsa, sizni tinchligingiz buziladi. Har bir dunyoni eng kuchli insonlarni ham oila orqali sindira olishadi. O'zbek eli, o'zbek kinematografiyasi, umuman o'zbek yozuvchilari bu narsani bilishadi. Ildiziga boqishadi. Ildiz agar mustahkam bo'lsa, men sizga buni bir kechirasiz, bir kichik oyna qilib bizni bir anaqaga aylangan so'z bor. Fortochka deydi, kechirasiz. Unday qilayotganim yo'q. Kechirasiz, har bir inson o'zini yomon tarafini biladi. Lekin muhabbat, adashishlik bu yomonlikka kirmaydi. Muhabbatda hamma adashadi. Baraka topkur. Bu haqida filmlar chiqqanda yomonlikka yo'ymang. Kim adashmabdi? Kim adashmabdi? Aytsin. Vijdonan aytsin, muhabbat yo'lida kim adashmagan? Balki biroz siz bilan menga to'g'ri kelmaydigan epizodlari bo'lsa, boshidan bosh ogohlantirilsin. Kechirasiz, kino 18+ deyilsa bo'ldi, tamom, qarang osonligini. Qarang. 2 kere 2 4, 5 kere 5 25 ga yetib kelibmiz-da. Iltimos, hurmatli akalar, bugungi kunda do'stlar, ijodkorlar, biroz filmingizda biroz bo'lsa-da mana shu holatni, ekspozitsiyani, algoritmini ko'rsatib beradigan epizodlaringiz bo'lsa, 18+ yozib qo'yinglar. Hatto energetika yozilgan 18+ deb. Joninglar sog' bo'lsin. Boya aytib o'tganimdek, seriallarni bugungi seriyasida qaynona bilan qaynota bilan kelinni epizodi bor deb oldindan berib o'tish kerak deb o'ylayman. Shtobiki qaynona kelin birga o'tirib ko'rmasin. Shu tarafi bor. Yo'q, rostdan aytyapman. Oldindan aytib o'sha serialni televideniyada, bugungi seriyada shunday epizodlar bor deb chiqib gapirsin, otalar so'zida oldin gapirardik. Bo'ldi, boshqa e'tirozim yo'q, hammasi joyida. Qaynona отдельно ko'rsin, kelin отдельно ko'rsin, o'zini telefonida kirib olib birga ko'rishga hijolat bo'ladi. Lekin bu hayotiy holat, hammamiz o'sha kattamiz, bu narsalarni tushunamiz.
Lekin birga ko'rishga uyatda, to'g'risi ham. Yana ikkinchi tarafi ham bor tangani. Agar yozuvchilar uyushmasiga o'xshagan bir bizda ham nima desa bo'ladi, blogerlar uyushmasimi yoki kinochilar yana bir yonida uyushmalar bor. Mana shunday g'oyalar beradigan mafkuraviy yozuvchilarda, mana yozuvchilar uyushmasida mafkuraviy g'oyalar berishsa kerak-da. Mana shu bu yil inson balki biz uchun mana shu bir siyosiy deb tushunganimiz, lekin bu yerda psixologlarimiz ishlashadi. Bu yil inson qadri yilimi, demak inson qadri uchun ishlanadigan kinolar, kliplar, qo'shiqlar, mavzular tayin. Mana biz uchun uyushma shart emas. Do'stimiz mashhur Muhammad kliplarini internet olamida biroz hayotni ko'rgan, ko'rmagan deb ayta olmayman. Hayotni hamma ham ko'rgan. Lekin kinoni, klipni ichki dunyosini uni o'qigan, bilgan, buni ichida yurgan tushunadi. Bilib bilmagan inson klipni kimlardirni iltimosi bilan bo'lgan, kimlar qo'shiq shu haqida. Tamom. Qo'shiq mana shu qiynalayotgan hayot haqida. Bu qo'shiq hammaga tegishli. Hamma odamning hayotida qiyinchilik bor. Boyni o'ziga yarasha boy muammosi bor. Qanchalar boy bo'lmasin, muammo ham shunchalar muammoga boy u odam. Qanchalar faqir bo'lmasin, uning muammosi ham shunchalar faqir. Uni boshi ko'tara oladigan darajada muammo beriladi. Shuning uchun biz ijodkorlar ne sindirgan narsa bitta xolos. Bizni kino industriyani sindirgan deb ayta olaman. Bugungi kunga kelib emas, kecha hozir qad ko'tardi. Kino industriyamiz bunday qarasangiz, siz aytgan oldingi bir bachkana bo'lar bo'lmas filmlarga o'rganib qolgansizda, o'shalarni kino deb o'ylaysiz. Lekin bugungi kunda kechirasiz chiqayotgan filmlarni ko'ring. Amerika Qo'shma Shtatlarining, Yevropani filmlari o'zini problemalariga, o'zini muammolariga mos. O'zbek kinosi faqatgina tarixga nazar tashlash kerak, xolos. Tashlayapti. O'zbek kinosini kechagi kunda sindirgan bu san'atkor bir kunda 8 soat ishlashi eng qimmat san'atkorniki $200-300 edi. Lekin to'y marosimlarida 1 soat gapiradi, gapirmaydi, ana o'sha aktyor $400-300 oladi. Narxi bir xil. Men seni kinoyingda 8 soat ezilgandan ko'ra anitga borib bitta to'ydan o'sha $300 ishlab kelmaymanmi degan gapni men ishlatdim. Meni do'stlarim ishlatdi. Meni ustozlarim, kichik ustozlarim ishlatdi u gapni. Kerak bo'lsa meni onam, otam ham ishlatgan u gapni. Bu haqiqat. Men bu yerda hech kimni kritika qilayotganim yo'q. Kinoni demak kim buzibdi? Kinoni ko'rish kerakmi yo diskga chiqishini kutib yashash kerakmi? O'sha payt men eslayman, qachon diski chiqsa ko'ramiz edi. Yaxshi sevishganlar bor edi, kinoga tushardi. Qolganlar, diski chiqsa ko'ramiz. Pul to'lamasa-da unga. Lekin kinoni ko'rsa, o'zbek kinoyini ottasini desa, pul to'la. Internetda ko'rish uchun bizga kelmaydi u puling. U trafik olgan puling bizga kelmaydi, u internetga to'layapsan sen u pulni. Hozir platformalar qilib, mashina qilaylik kinochilar, mana yosh ijodkorlar qilaylik, platforma ochinglarda bitta seriyasini $1 10 ming so'mdan ana skachat qilib ko'rsin. Qanaqangi sun'iy intellektlar chiqqan, ko'chirib ola olmaydi. Ko'chirib olsa avtorskiy prava uradi. Bor shunaqa sun'iy intellektlar. Aytishni bolalarga murojaat qilinglarda, o'zingizlar kino olib, platformalarda, internetda sotinglar. Kinoteatrga hozir faqatgina mana oldin kinoteatrga kechirasizki, o'zbek zabon insonlar borardi. Hozir rus zabon insonlar boryapti kinoteatrga. Shuning uchun kinolarimizni ikkita tilda qilaylik kerak bo'lsa. Rus zabon qilaylikda, ana o'sha kinoteatrlarda qo'yaylik.
Avvalo kinochilarimizga iltimos, kinoni tagida otziv yozish kerak nima haqidaligini kinoni. Uni siz ko'rishga vaqt ajratasizmi yo'qmi? 100 yildan beri Umid Iskandarov iltimos qildi. Men iltimos qildim va boshqalar iltimos qildi. Kinoni fanatlari bor. Mana shu Umid Iskandarovlar ham telba ular, oilaviy kino fanatlari. Ali Iskandarov, telba ular. Yalindi Umid. Iltimos, o'rtoqlar kinoni tagiga yozinglar. Nima haqida film? Biz vaqtimizni ajratishga arziydimi yo'qmi? Qisqacha otziv. Yo'q. Qachon bo'ladi? Mana bu saviya bu. Mana bu saviya. Kechagi teaserda ko'rib tushunib oladi deb o'ylaydi. Haligacha piratskiy saytlar yozadi hatto tagiga. Uyat. Qachongacha? Oddiy bir kichkina narsani qila olmaymiz. Ko'rgali husningni zoru mubtalo bo'ldim senga. Nima dedim tushunmadingiz-ku? Qanaqa mentalitet haqida gapiryapsiz? Qaysi mentalitet haqida gapiryapsiz? Nima mentalitet? O'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi, tamom. Bu insoniyatlikka to'g'ri kelmaydi, nafaqat o'zbekchiligiga. Kuchuk ham borib bekinib sevgisini izhor qiladi boshqa kuchuk bilan. Hatto kuchuk